Mana tomoshada va podpischilari. Xudo xohlasa mana biz o'sha kutgan poyezd keldi. Mana soatlarimiz 8:00 kechqurungi 8:50 bo'lyapti. Xudo xohlasa 2.5 soatdan keyin, kamida 2 soatdan keyin poyezdimiz jo'nab ketadi. Endi qulayliklar ko'paydi. O'zbekistonga yuk jo'natmoqchimisiz? Unda marhamat. Moskva shahridan O'zbekistonning 12 viloyatiga yuk tashish transportlarini taklif qilamiz. Ekraningizdagi telefon nomerlarga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz Tomosha TV kanalimiz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan jamiki aziz yurtdoshlar. Mana bugun video sarlohasida ko'rganlaringdek, poyezdlar haqida qo'limizdan kelgancha sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Mana xabarlaring bor, 14, 21 va 28 dekabr kunlarida poyezd reyslari qo'yilgan edi Moskva Kazanskiy vokzalidan Toshkentga. Endi mana 28 dekabr chislosidan keyingi holatlar yanvar oyiga ham Moskvadan Moskva Kazanskiy vokzalidan Toshkentga poyezd reyslari qo'yildi. Shu haqida video roligimizni davom ettiramiz. Yanvarning 12, 18 va 25 chislolarida bemalol poyezdlarga biletlarni sotib olishingiz mumkin. Narxlarni aytib o'tamiz albatta. Kupega 20 ta mesta bor ekan, narxi 22455 rubl ekan. Plus kartaga 588 ta mesta ko'rsatilyapti, 15080 rubldan narxini olishingiz mumkin. 18 chislolarda ham plus kartaga xuddi shunday 15080 rubldan va kupega 22455 rubldan sotilmoqda ekan. Va oxirgi yanvar oyining 25 chislosida ham xuddi shunday narxlar ko'rsatilyapti. Kupega 22455 rubl, plus kartaga 594 ta joy bor ekan. Narxi 15080 rublni tashkil etyapti. Albatta, aziz yurtdoshlar, shu Moskva yoki Moskva oblastida shu joylarga yaqin bo'lgan yurtdoshlarimiz bemalol Kazanskiy vokzalga borib ham JD kassalardan biletlarni sotib olishlari mumkin yoki boshqa shaharlardan bilet sotib olmoqchi bo'lsalaring, biz sizlarga ishonchli avia kassalar va JD kassalarini tavsiya qilamiz. Mana shu ekraningizda telefon nomerlar orqali ham o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni va samolyotga reyslarni ham biletlarni sotib olishingiz mumkin. Undan tashqari ham o'zimizni mana ko'rib turgan Telegram kanalimizga kirsalaring, barcha shu video roliklarda aytilgan kunlik ma'lumotlarni tashab boramiz. Albatta, shu Telegram kanalimizga ham kirib obuna bo'lib qo'ysalaring, har doim sizlar ketmoqchi va kelmoqchi bo'lganlar shu ma'lumotlardan xabardor bo'lasizlar. Endi yurtdoshlar, juda ham ko'pchilik yurtdoshlarimiz so'rashgan aka-ukalarimiz poyezdga ketayotgan kishilar test topshirishi shartmi deyilgan. Test topshirish shart emas, lekin bilet sotib olganlaringda shu xodimlar, bilet sotayotgan xodimlar sizlarga taklif qiladi. Test topshirib oling deyiladi, lekin sizlar 100% uroven bo'lishingiz mumkin. Men o'zim shaxsan 14 va 21 chislolarda Moskva Kazanskiy vokzaldan yurtdoshlarimizni kuzatdim. Hech qaysi inson test topshirilmagan, chunki bu Toshkentga borgandan keyin tezkor test topshirilib, keyin uylarga ketishga ruxsat berilar ekan. Endi yurtdoshlar, Moskva Kazanskiy vokzaldan boshqa shaharlardan ham poyezdlar qo'yildi. Endi yurtdoshlar, Volzhinsk Toshkent yo'nalishi bo'yicha ham biletlar hozirda sotilmoqda. Bu Volzhinsk vokzali Volgograd shahrida joylashgan bo'lib, o'sha yerga yaqin yurtdoshlarimiz ham bemalol borib, o'sha yerlardan kassalardan biletlarni sotib olib ketishlari mumkin. Mana hozir Volzhinskdan 8, 15, 22 va 29 kunlarga ham bemalol biletlarni sotib olsalaring bo'ladi. Narxlari o'sha plus kartaga 11887 rubldan sotilmoqda ekan. Plus kartaga 624 tadan joy bor ekan har bir chislo kunlariga. Endi kupega olaman degan yurtdoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, 18445 rubldan sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Ko'pchilikni qiziqtirgan savoli kommentariyada shu savollarni berishdi. Qo'limizdan kelgancha ma'lumot berib o'tamiz. Yuk olib ketmoqchi bo'lganlar poyezdga 50 kiloga ruxsat deyilyapti. O'zi nimasida biletga yozilgani 36 kilogramga pul to'lamaysiz. 14 kilogram shu 50 kiloga bo'lish uchun 36 kiloning ustiga plus 14 qo'shilganda 50 bo'ladi. Shu 14 kiloga 1100 rubldan to'lov qilasizlar. Jami sizlarning yuklaring 50 kiloni tashkil etish kerak ekan.
Albatta poyezdga ketmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz shu ishonchli bo'lgan JD kassalar yoki Play Marketga kirib shu JD kassani JD biletlarni ofitsialni o'zini saytlariga kirib ham biletlarni sotib olishi mumkin. Aziz yurtdoshlar, qo'limizdan kelgancha sizlarga ma'lumot berishga harakat qildik. Kanalimizda yangilar bo'lsa, kanalimizga qizil podpisatsiya degan tugmani bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar va albatta qo'llab-quvvatlash uchun ushbu videoroliklarimiz ko'pchilik insonlarga ketmoqchi bo'lgan do'stlarimizga yetib borish uchun sizlardan iltimos bittagina like so'rab qolaman. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.